Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Angliya Premier Ligasi Tottenham Manchester City markaziy uchrashuvida shporlarning qo'li baland keldi. Premier Liganing 22-chi turdan o'rin olgan Tottenham Manchester City bahsi shporlarning 1-0 hisobidagi g'alabasi bilan tugadi. O'yindagi yagona golni Harry Kane 15-chi daqiqada kiritdi. Hujumchi raqib himoyachilarining xatosidan unumli foydalanib hisobni ochdi va jamoasiga g'alaba keltirdi. Shu tariqa Tottenham turnir jadvalining 5-chi pog'onasiga mustahkam o'rnashib oldi. Manchester City esa 2-chi o'rinda bormoqda. La Liga Sinso penaltidan foydalana olmagan Barsa Real Nachoning avtogoli hisobiga yutqazdi. Ispaniya chempionatining 20-chi turida Real safarda Mallorcaga minimal hisobda imkoniyatni boy berdi. Nachoning avtogoli o'yinda yagona bo'lib qoldi. Madridliklar safida Asensio penaltidan foydalana olmadi. Benzema, Militao, Courtois, Mendy kabi asosiy tarkib futbolchilari jarohat sabab amaldagi chempionga yordam bera olishmadi. Real 45 ochko bilan 2-chi o'rinda va bir o'yin ekan Barselonadan 5 ochkoga ortda qolmoqda. Mallorca 28 ochko bilan 10-chi pog'onaga joylashgan. Ancelotti Real La Ligada oxirgacha kurashadi, oldinda o'yinlar ko'p. Real bosh murabbiyi Carlo Ancelotti La Liga 20-chi turdan o'rin olgan Mallorca bilan bahsdan so'ng o'z fikrlarini bildirdi. Shunday og'ir o'yin bo'lishini kutgandik, bizga omad yetishmadi. O'yin doimiy ravishda to'xtatildi, ko'plab qoidabuzarliklar bo'ldi. Bizda imkoniyatlar bo'ldi, ammo ulardan foydalana olmadik. Chiziqlar orasida harakat qilish qiyin bo'ldi, urindik, ammo foydasiz. Kroos so'nggi o'yinda ham u Modrich kabi jarohat olgandi. Alamli mag'lubiyat, chunki bu La Ligadagi vaziyatga katta ta'sir ko'rsatadi. Birinchi bo'lim o'yinning borishini belgilab berdi, kichik detallar esa hal qiluvchi omil bo'ldi. O'tkazib yuborilgan gol bizga ta'sir qildi, birinchi bo'limda sovuqqonlik bilan o'ynay olmadik. La Liga g'olibligi uchun oxirgacha kurashishga harakat qilamiz. Oldinda ko'plab o'yinlar bor va bugun biz bilan sodir bo'lgan voqea Barsa bilan ham kuzatilishi mumkin. Vinicius bilan sodir bo'layotganlari uning aybi emas, e'tibor qaratmaslik kerak. Yigit futbol o'ynashni xohlaydi, unga provokatsiya va qo'pollik qiladigan raqiblar bor. Bugungi voqealar bunga yaqqol misoldir, deydi Ancelotti. La Liga Barcelona Sevillani yirik hisobda yengib Realdan 8 ochkoga o'zib ketdi. Ispaniya chempionatining 20-chi turda peshqadam Barcelona o'z maydonida Sevillani qabul qilib, Alba, Gabi va Rafinaning gollari evaziga yirik hisobda g'alaba qozondi. Ispaniyalik himoyachi va braziliyalik vinger goldan tashqari assistni ham o'z hisoblariga yozdirib qo'yishdi. Kataloniya klubi ochkolarni 53-ga yetkazib, Realning mag'lubiyatidan foydalangan holda o'rtadagi farqni 8 ochkoga yetkazdi. San Paoli jamoasi 21 ochko bilan 16-chi pog'onada qoldi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Keyin APLda bir klub safida 200 ta gol urgan ilk futbolchiga aylandi. Tottenham hujumchisi Harry Kane Manchester City'ga qarshi o'yinda gol urdi. Bu gol Kane uchun Tottenham safida Premier Ligada kiritgan 200-chi gol bo'ldi. Shu tariqa Premier Liga tarixida bir klub uchun 200 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan birinchi futbolchiga aylandi. 2-chi o'rinda Manchester City safida 184 ta gol urgan Sergio Aguero, 3-chi o'rinda Manchester United safida 183 ta gol urgan Wayne Rooney joylashgan. Keraksizga aylangan Aubameyangga grantlar xaridor. Daily Mail xabariga ko'ra, Chelsea hujumchisi Pierre-Emerick Aubameyangga Barcelona, Atletico Madrid va Milan qiziqish bildirmoqda. 30 yoshli gabonlik futbolchi jamoaning Chempionlar Ligasi uchun qaydnomasidan chiqarib tashlangach, ko'klarni tark etishga qaror qildi. Kataloniya jamoasi Aubameyangni yanvar oyidayoq sotib olishga urinib ko'rdi, ammo moliyaviy fair play'ni buzishdan qo'rqib, bu g'oyadan voz kechishga majbur bo'ldi. 2022-23 yilgi mavsumda hujumchi londonliklar safida 17 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi.
Transfer Market portali futbolchining narxini 12 million yevroga baholamoqda. PSG'ning yangi murabbiyi jamoaga Dembele'ni olib kelmoqchi. PSG yangi murabbiy tayinlaydi. Xabarlarga ko'ra, yozda Zinedine Zidane Paris klubiga keladi. Zidane klubga kelgandan keyin birinchi qiladigan ishi bu Barcelona futbolchisini Fransiyaga qaytarishdir. Zidane Barça hujumchisi Usmon Dembele'ni PSG'ga olib kelishi mumkin. Bu haqda Tudofishasiyas nashri xabar tarqatdi. Casemiro, mening haqiqiy ismim Casemiro. Manchester United futbolchisi Casemiro o'zi haqida bir qiziqarli faktni aytib berdi. Uning so'zlariga ko'ra, yarim himoyachining haqiqiy ismi boshqacha bo'lgan. Mening ismim Carlos Enrique Casemiro. San Paulo'da o'ynab yurgan vaqtim ular noto'g'ri tushunishgan va Casemiro ismi tushirilgan futbolkada maydonga tushganman. Keyin esa hammasi joyida ekanligini aytib, shu nom bilan qolib ketdim, deydi braziliyalik futbolchi. 30 yoshli futbolchi ushbu mavsum Qizil Yulduzlarning muhim o'yinchilari qatoriga kirib oldi. Ammo u Crystal Palace'ga qarshi o'yinda qizil kartochka olib jamoasiga kelayotgan 3 ta o'yinda yordam bera olmaydi. Isco so'nggi qarorni chiqarishga shoshilmaydi. Sevilla va Realning sobiq yarim himoyachisi Isco hamon klub izlashda davom etadi. 30 yoshli ispaniyalik futbolchiga Turkiyaning Konyaspor va Qatar klublaridan takliflar bor. Ammo futbolchi kelajagi borasida bir qarorga kelishga shoshilmayapti. Shu bilan birga uning yaqin sharqqa ko'chib o'tish ehtimoli juda past. Isco oxirgi marta noyabr oyida maydonga tushgan, uning transferi bilan taniqli futbol agenti Jorge Mendes shug'ullanadi. Holland Tottenhamga qarshi o'yinning eng yomon futbolchisi bo'ldi. Angliyada muxlislar norvegiyalik markaziy hujumchi Erling Hollandning kechagi Tottenhamga qarshi o'yinidagi harakatlaridan norozi bo'lishdi. Shaharliklar safarda 0-1 hisobini mag'lub bo'lishdi va skandinaviyalik raqiblar bo'lsasiga biror marta ham zarba bera olmagan. Sky Sport kanal ekspertlari Hollandning o'rnini o'nlik tizimida 5 balga baholadi. Bu o'yindagi barcha futbolchilar orasidagi eng yomon natijadir. 22 yoshli hujumchi joriy mavsum APLda 20 ta o'yinda maydonga tushib, 25 ta gol va 3 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.